So'rasam, man ko'chani bir aylanib kelib ishlab bor ko'chada. Voy, adasi. Bugun dam kuningiz ham uyda o'tirmas ekansiz-da, a? Ozgina xotinimga qarasha ham demaysiz, a? To'yar bo'lsam to'yib bo'ldim. Hammasi menga, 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 menga. Uy supurish ham, ovqat qilish ham, idish tovoq yuvish ham, voy, ana qo'y qo'zilaringizga qarash ham mani bo'ynimga, a? Ha, siz ham bundoq erkak bo'lib, ozgina ayolimga yordam beray deysizmi, yo'qmi? Xo'p, mana bo'lmasam ko'chada ishlarimni qilib olib, keyin kechqurun gaplashamiz. Ay, xudo. Yana kechqurunga ish deysiz. Bolalaringiz ham o'zizga o'xshagan. Bitta uy ishini qilay demaydi, bitta cho'polonki qo'yay demaydi. Tinchlikmikin? Alo, assalomu alaykum, adasi. Va alaykum assalom. Ha, uydamisan? Ha, uydaman. Menga qara, onasi. Hech qanaqa ishlaringni qilmay turgin. Xo'p, tinchlikmi? Senga bir syurprizim bor, hali borganda ko'rasan. Voy, shoshmang. Qanaqa syurpriz? Hali borganda ko'rasan, deyapman, hozir aytmasam qiziq qolmaydi. Voy, mayli, qanchada kelasiz? Hali kech payt boraman. Tezroq keling. Hop. Xo'p. Voy. Nima ekan, a? Kir yuvadigan mashinamikin? Yo. Idish yuvadigan mashinamikin? Yo. Мультиварка mikin? Ah, gaplari ta'sir qildi. Ya xotin. Onasi. Ya bu yoqqa tashlay supurgini. Syurpriz, syurpriz degan. Bu yoqqa syurprizni shunaqa zo'rini olib keldim. Bir unutmaysan. Kel. Qani, nima olib keldingiz? Ay qara, syurprizni qabul qilishga tayyormisan? Tezroq bo'ling. Asabi bo'shlar qaramasin. Voy. Syurpriz! Ana, onasi aytdi-ku, ishli bo'lib qiynalib ketdim. Molni teng tozalashga qo'ydi, idish tovoq ovqat. Xotinimga sovg'a ko'rdingmi? Yaxshi qaragin. Yoqimtoyligini qaragin. Gaplash, anga umuman anaqasi yo'q, senga qarashishga olib keldim. Ya'ni yomon fikrga olma. Sevasanmi, sevasan. Adasi, mani ham sizlarga syurprizim bor. Hozir, bir daqiqa. Hozir. Жена не будет ревновать? Ay, yo'q, u xarakteri shunaqa o'zi. Что-то не то kirib ketdilar. Adasi chaqiryapti. Och, bo'lasan. Hali shoshmay turgin, yana qaytib kelgin, nima qilar ekanman? Bilasiz. Voy, adasi, qayoqqa ketdingiz? Tez syurprizingiz qursin.